Xo'p do'stlar, arzon narxdagi холодильник lar 1 900 000 atiga. Samsung корейский. Samsung корейский. Воздушный холодильник. Воздушный. Umuman remont olmagan, buzilmagan. Свет o'zi bonusga ham? Bonus. Bonusga beraveramiz. 1 yil garantiyasini beramiz. 1 yil garantiyasi ancha katta ekan. Kraska tegmagan. Ikkitaliklar. Buni 1 400 000 qilib beramiz. 1 400 000 gami? Umuman buzilmagan, remont olmagan. 1 400 000 ga do'stlar. 1 yil garantiyasi bilan. 1 yil garantiyasi bilan. 1 600 000 ga Samsung. 1 600 000 ga Samsungimiz. Pasti морозилка, 3 tortmasi bo'ladi. Tepasi домашний. Buni ham ishlashlariga 1 yil garantiya beramiz. Yangida ishlaydi, sovitishlari, ishlashlari. Bunga ham 1 yil garantiya beramiz. 1 yil garantiyasi bor. Qancha qayeramiz buni? 1 million 1 600 600 ming. Samsung. Xo'p, keyingisi. Buni 1,5 million qilib beramiz. Atlant холодильник. Hamma yo'q ishlaydi, морозилка lar joyida. Yonadi. Bunga ham 1 yil garantiya beramiz. Yangida ishlaydi, sovitishlari. Qancha desan? 1,5 ga. 1,5. 1,5 ga beramiz. Bu ikkita Shivakilar bor. Shivaki. 2024 yillari 1 700 000 dan qilib beramiz. 2024 yillar 1 700 000 dan berib 2,5 olgan millionida do'stlar. yangisi 1 700 000 dan qilib beramiz. Ularga ham garantiya bor. 1 yildan garantiya. 1 yilgacha Farg'ona shahri ichida доставка qilib beramiz. garantiya. Artelimiz qancha ekan? Artel 2 oy ishlatilgan. 2 oy ishlatilgan. 3 100 000 magazin narxi buni. 3 100 000. 2 oy ishlatilgan xolos. 2 200 000 so'm qilib beramiz. 2 200 000 ga beraveramiz. 900 ming arzon ekan. 2 oy ishlatilgan hisobga bunga ham 1 yil. 2 oy ishlatib xolos, yangi holatdagi. Mana bu bittalichi. Bu sotildi, bu ham sotildi. Sotilib ketdimi? Qanchadan ketdi ular? 850 ming, 1 100 000 ming. Bunaqa shashlikxona, xuddi xonalar uchun mana Katta холодильник. Sifati, ha, jaychi tiniq bo'lmasa ham ishlashlari, lekin garantiya beramiz 1 yil. Pul arzonmi? 1 400 qilib beramiz. 1 400 gami? Hamma narsamiz воздушный холодильник. Воздушный. Yangida ishlaydi. Magazinlar uchun ham, endi oshxonalar uchun ham Oshxona, zo'r. shashlik. Pul arzondan so'raganlarga. Ha, kir mashinalar bor. 1 Kir mashina 1 400 000 avtomat. Avtomat. Past tokda ishlayveradi. Yangida. Zo'r. Xo'p, Mo'lar ham bor. Газировка mi, nima bu? Bu холодильник. Холодильник. Ha, maytga nima qo'yadi? Suv qo'yadimi? Bu полный морозилка kamera. Ha, морозилка. Go'sht mahsulotlar uchun. Ha, go'sht. Lekin mevalar tashlasa, bu yerda tugmasini bossa, po'chag'ini tashlab beradi birinchi. Keyin Yo'q. bitta tugmani bosib turib, tugmani bossa, keyin suvini chiqarib beradi. Gap yo'q, mana shu zo'r. O'sha mevani birinchi po'chag'ini, Ha. keyin suvini chiqarib beradi bu yerda. Bu полный морозилка kamera, bu холодильник kamera. Buni 3 300 qilib beradi. 3 300. 1 yil garantiyasi bilan. Bu yerda cho'ntaklari, ikkala свет larigacha yonadi. Zo'r. 1 yil garantiya beramiz. 1 yil Mana buni garantiya. 2 200 qilib beramiz. Oh, Корейский. Корейский oldingilardan ekan. Воздушный. 1 yildan garantiya beramiz. Garantiyalar bor, toza holatda ekan. Доставка lar kelishilgan holda, ha? Доставка si ichida. Ichida. Farg'ona. Farg'ona bo'ylab yetkazib Shahar ichi, beriladi. xudo xohlasa. Kir mashinalarchi? Bu холодильник kichkinasi qancha? Buni aytmabsiz. Aka, Artel. 900 ming mana shunaqa sotyapmiz aka bular. 900 ming. Ha. Bu ham umuman usta ko'rmagan, remont bo'lmagan, свет larigacha. Usta ko'rmagan. Bu qadar art tozalab olib borib beramiz. Bu mashinalar ham LG'lar 1 600 ming, 1 200 ming. 1 200 1 600. Yangida ishlaydi, suv oqmaydi, titrab ketmaydi. Bu miya piyalari buzilmagan. Avtomat. Necha kilolik ekan bunimiz? 5 kilo. LG Invector ichidagi barabanini bitta aylantirsa ham oldida tablolar yonadi hali. Yo'q. Barabani aylangan hisobiga 30% tokni o'zidan ishlab chiqaradi. Pastda ishlayveradi. Bunisi qanchalik? 1 200 1 200. 6 Artel, kilolik Artel. Invector Artel. Yangisi 4 million, uni починить 6 kilo. yangilaganmiz, yangida ishlaydi. Zo'r. Telefon Telefon yil garantiya beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 91 91 666 666 86 69. 86 69 aloqa chiqaramiz. Savdoyingiz bersin. Xo'p aka, rahmat.